aytdı, mana bu narsa qısa bo'lay ekan, qo'shnim aytdı, bunday qısa bo'lay ekan deb har xil odamlarning gapiga quloq solmanglar. Sizga kim birorta maslahat bersa, o'shani o'ziga qarang. Qorni mana bu yerda kelib, muncha keladigan odam qornini qanday yo'qotishni o'rgatadi bolalarga. Qaysi odam bo'lsa ham, agar yaxshi tushunsa shu narsani, avval o'ziga sinab ko'radi, o'ziga qiladi. Shuning uchun kim sizga nima narsa o'rgatsa, o'ziga qarang. O'zi nimaga erishgan? Ana shunga qarab xulosa chiqaring. Assalomu alaykum, hurmatli sportsmenlar. Sizlar bilan yana Sayfullayev Baxshilov. Ko'p savollarga javob bermoqchiman. Diyetani qanday qilsam bo'ladi? Uy sharoitida hozir zalga chiqmaymiz. Qornimni qanday yo'qotsam bo'ladi? Degan savollar juda ham ko'p kelyapti. Ana endi qornimni yo'qotish ham bundan oldin ham aytganman, bundan keyin ham aytaman. Qornimni yo'qotish ham, ili vez olish ham qiyin emas. Faqat hammasiga yeydigan ovqatsiz sabab bo'ladi. O'sha jir ko'payib ketishiga ham, ili massa ololmasligingizga ham. Noto'g'ri ovqatlangandan, hammasi noto'g'ri ovqatlangandan bo'ladi. Ana endi to'g'ri ovqatlanish qanaqa? So'raydilar, nimalar yemasligim kerak deb. Yemasligingiz kerak bo'lgan narsa juda ham ko'p. Yeyishingiz kerak bo'lgan narsani aytaman. Bu tovuq go'shti. Tovuq go'shti. Terisini olib tashlab, jirlarini olib tashlab, tovuq go'shti, ili mol go'shti faqat qora joydan. Grechka, guruch, ovsyanka, tuxum. Tamam, mana shu 6 ta narsa sizni vez olishingizga ham yordam beradi, vez tashlashingizga ham yordam beradi. Faqat mana shu endi manevr mana biz aytganman 20 kilogacha vez tashayman, lekin muskul qoladi faqat jir ketishi uchun. Faqat jir ketadi. Chunki musobaqaga chiqishga muskul qolishi kerak. Ana endi qanday bunday qilsa bo'ladi? Mana shu grechka, guruch, ovsyankalarni boshqa narsalarni qo'shmaysiz. Grechka, guruch, ovsyankalarni kam ko'pligiga qarab vez olmoqchi bo'lgan odam ko'proq grechka, guruch, ovsyankalardan yeydi. Vez tashamoqchi bo'lgan odam kamroq yeydi. Tamam. Agar dieta qila olmayman, men faqat ko'chada yeyman degan odam bo'lsa, nima yesangiz ham juda ham kam yeyishingiz kerak. Har yeganingizda qorningiz to'ymay qolishi kerak. Yaqinda televizordan ko'rib qoldim. Endi hozir o'zini professionalman deganlar ham ko'payib ketgan. Yaqinda televizordan ko'rib qoldim. Tovuq go'shtini aytibdi-ku. Qomatni chiroyli qilishga yordam beradi, vazn tashlashga yordam beradi deb televizordan aytibdi. Tovuq go'shti hech qachon vazn tashlashga yordam bermaydi. Agar uni yonida siz kartoshka yesangiz, non qo'shib yesangiz, tovuq go'shtining terisi bilan yesangiz, bu hech qanaqa vazn tashlashga yordam bermaydi. Tovuq go'shtining terisini olib tashlab, chista grudinkasini tush deydi. Grudinkasini o'zini 50 gram, 100 gram guruch bilan qaynatilgan guruch bilan 100 gram guruch qurug'i xom guruchni o'lchab 100 gram guruch 200 gram tovuq go'shtini yesangiz, ana unda vesingiz ketadi. Vazn tashlaysiz. Yaqinda Instagramda ko'rdim. Hali eshitib qolsa qiz bola shunaqa ovqat tayyorlagan, tovuq go'shtini qo'yib, yonlariga kartoshka, piyoz, sabzi tiqib tashab, nima bu desam, dieta deydi. Dieta unaqa bo'lmaydi. Lekin o'ziga yozdim, dieta unaqa bo'lmaydi deb. Men o'sha qizni o'zi iltimos qildi, mana shu haqida video qiling, tushunmaydiganlar ko'p deb, chunki tushunmagan ekan. Hech kim aytmagan. Mana shu narsa terisini olib tashab, hamma jir terisida bo'ladi. Hamma jir o'sha tovuqni jirida bo'ladi, moyida. Ularni olib tashlaysiz, moyiga qovurmaysiz, ili qozonga dimlaysiz, ili duxovkaga qo'yasiz, ili qaynatasiz. Mana shu narsani kartoshkani ham yesa bo'ladi, juda ham kam. Faqat duxovkaga pishirib qaynatsangiz, u kerakli vitaminlari chiqib ketadi-da. Shuning uchun yeydigan og'iz yopish kerak emas. Og'izga filtr qo'yish kerak. Nimani yeyish kerak, nimani yemaslik kerak, bilish kerak. Unli mahsulotlarni olib tashlaysiz, shirinlik olib tashlaysiz i unli mahsulotlarni olib tashlaysiz,
moyli mahsulotlarni olib tashlaysiz, jirnini. И shirinlik olib tashlaysiz. Kashak. Ertadan trenirovkaga chiqaman deydi. Ana havas qilib keldi bizaga. Hayvonlar o'zini organizmini biladi. Organizmga kletchatka kerak. Mana shu ham bekorga yegani yo'q, mana shu o'tdi. Organizmga kletchatka juda ham kerak. Shu uchun bizlar ham zelen mana ko'k piyoz, kinza, petrushka, mashlardan, keyin bolgarskiy, ko'k bolgarskiy, bodring mashlardan yeb turishimiz kerak. Yeb turishimiz shart. Moyni ham, даже moyni ham polni olib tashlash mumkin emas. 1 kilo vesizga 1 gram moy qolishi kerak. 1 gram moyni qayerdan olsangiz, mana Google ga kirib qaysi narsani tersangiz, qancha moyi borligini aytib beradi. Shuning uchun hammasi moyi ham yong'oq, gretskiy orex deydi, yong'oq yesangiz bo'ladi. Arakis yesangiz bo'ladi, araksmi? Yer yong'oq yesangiz bo'ladi. Bu sizga xolesterinni ko'paytirmaydigan yog'lar, moylar, zararsiz moylar deyiladi. Shuning uchun bulardan yeyish kerak. Masalan, yong'oq yesangiz, kuniga 100 gram yong'oq yesangiz, hech narsa ham qilmaydi. Agar qimmatli qiladi desangiz, araks arzonroq. Yer yong'oq. Shuni ham kuniga 100 gram yesangiz bo'ladi. Lekin kletchatka, mana bu zelen ovsyankada ham kletchatka bor. Shuni ham yeyish kerak shu uchun. Sadish. Ja. Atvlyok, братан. Это братан или? Ну, это. Это киска. Это киска. Ana endi dieta qilib turib, shunaqasi ham bo'ladi. Dieta qilib turib, mana shu как положено kuniga mana 200 gram guruch, mana shu narsalarni yeyman. Lekin vesim tushmayapti-ku. Deganlar ham bo'ladi. Ili o'zingiz qarang, mana yosh bolalarga ko'proq bo'ladi. Yosh kattalarga mana rasm-pasm yuboradilar. Ko'krak uchib chiqib qoladi. Ginekomastiya deydi buni. Ko'krak uchib qoladi. Bu degani женский гормон, ayollik gormoni estrogenlar ko'tarilganidan. Shu narsani bilish kerak. Agar dieta foyda bermadimi, ili mana shu narsa chiqib ketganmi, borib endokrinologga uchrashasiz. Qanaqa gormonlarga analiz topshirishni aytadi. Mana shu женский гормонлар, ayollik гормонларни tushirasiz. Aptechni dorilar bilan tushadi. Hech qanaqa nimas, qo'rqinchli joyi yo'q. Lekin joyiga qo'yish shart. Jo, mana shu bepushtlik ham shu narsadan kelib chiqadi. Yoshlikdan uzoq o'zidan o'zi tushmaydi u. Siz noto'g'ri ovqatlanaverasiz, ayollik gormoni ko'tarilib ketaveradi, estrogenlar ko'tarilib ketaveradi. Estrogen ko'tarilimi, testosteron, mujskoy gormon, erkaklik gormoni tushib ketadi. Xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham. Bepushtlik ham shundan kelib chiqadi. Ayolga yaxshi bormaydigan ham shundan kelib chiqadi. Xohish bo'lmay qoladi. Mana shu uchun o'zingizga e'tibor berib, mana shu dieta qilib turib ham agar vesingiz tushmasa, borib endokrinologga uchrashingiz ili mana shunaqa yaxshi tushunadigan trenerga, fitness trenerlar ham yaxshi tushunadiganlari bor. Mana shunga aytsangiz, qaysi gormonlarga analiz topshirish kerakligini aytadi. Borib analiz topshirasiz, qaysi gormoningiz ko'tarilganligini bilib, dorilarni ichasiz. Ayollik gormon tushiradi, erkaklik gormon ko'tariladi. Erkaklik gormon ko'tarildimi, xohla u avtomatikki уже go'sham et o'sishni boshlaydi, jir kamayib, et o'sishni boshlaydi. Ana shu uchun birinchi ochirda mana shu gormonlarni joyiga qo'yib yurish kerak. O'zingizga e'tibor bering, oynaga qarab o'zingizga o'zingiz yoqishingiz kerak. Shuning uchun mana noto'g'ri ovqatlangandan hamma narsa o'zimizga o'zimiz kasallikni orttirib olamiz. Shuning uchun o'zingizga e'tibor berib, hammasini grammatni qilsangiz, ves olish ham, ves tashlash ham hech qanday qiyinchilik joyi yo'q. Xohlagan paytingiz ves olasiz, xohlagan paytingiz ves tashlaysiz. Mana shuni bilib qo'yganingiz yaxshi. Ana endi ertalab turgandan nima yesam bo'ladi deganlar, ertalab kletchatkasi bor ovsyanka yesangiz bo'ladi, bir 50 gram. Ves olmoqchi bo'lganlar ozgina ko'proq yesa bo'ladi. Ayrimlarni ertalab turgandan appetiti bo'lmaydi. Ular majburlab tiqish shart emas. Ozgina 1 soat, 1 yarim soat kutsangiz appetit paydo bo'ladi. Uyg'ongandan keyin, organizm uyg'ongandan keyin yeb olasiz. Ertalab turgandan sizga uglevod unchalik ham kerak bo'lmaydi, chunki kechga uglevod yegansiz, energiya yo'qotmagansiz uxlaganingiz uchun ertalab turgandan energiya kerak bo'lmaydi. Organizm och, muskullar och bo'ladi. Mishni glikogen yo'qolgan bo'ladi. Shuning uchun birinchi ertalab turgandan oqsillik ovqat yegan yaxshi. Tez badanga shu nima uchun ertalab tuxum yeydilar? Mana shu qaynatilgan tuxum yaxshi. Qavuraman desangiz, olivkoy maslaga qavursa, lininoy olivkoy maslaga qavursangiz bo'ladi. Ertalab tuxumning foydasi shu,
ertalab turgandan organizm mana shu muskullarga oqsil yetkazib beradi. Muskul ham o'zi oqsildan tashkil topgan. Shu uchun protein ichadilar, shu uchun tuxum yeydi, tovuq go'shti yeydi, mol go'shti yeydi. Endi mana shu muskulga yetarlicha ozuqani berish uchun, muskullar o'sishi uchun. Muskul, menga muskul kerak emas degan odam ham hamma sizda hamma joyingiz muskuldan tashkil topgan. Muskulim chiqib ketishi kerak, kerak emas degan odam ham baribir muskulingizga ozuqa berishingiz kerak. I sog'ligingiz uchun ham. Nima deganda, muskul hamma joyingiz, mana shu ko'zingizni ochib yopishingiz ham muskul bajaradi, gapirishingiz ham muskul bajaradi. Faqat og'ir yuk ko'tarish, bisepslarni chiqarish emas. Prosta o'zingiz sog'ligingiz uchun ham organizmga 1 kiloyizga 1.5 gram, 1 gram, 1.5 gram trenirovka qilmaydigan odam yeyish kerak. Oqsil yeyish kerak. 1 kilosiga 1.5 gramgacha oqsil yeyish kerak. A muskul o'sishi uchun 2 gram, 2.5 gram yeyish kerak. Va chetda bodybuilderlari juda ham katta bo'ladi. Ular mana Ronnie Coleman 6 gramgacha 1 kilosiga 6 gramgacha oqsil yegan. Hozir ham boshqalari ham kuniga 2 kilo, 2.5 kilogacha go'sht yeyman deb aytadi. Rostmi, yolg'onmi? Ratsionni ko'rsatgan. Shu uchun kattalashib ketaveradi ular. U hech qanaqa steroid ham birinchi ochirda turmaydi o'sishi uchun. Sizga yordam berishi mumkin. Agar to'g'ri ovqatlanib, og'ir treningovka qilmasangiz, hech qanaqa steroid muskulni o'sishiga yordam bermaydi. Ana endi dietada, uzoq vaqt dietada yurganlar uchun yana bitta yaxshi yangilik. Cheat meal mana bodybuilderlarda cheat meal degan narsa bor. Aldamchi ovqat. Bir kunda organizmni aldash. Siz nima uchun bu narsa qilinadi? Organizm har bir narsaga o'rganib qoladi, har bir nagruzkaga o'rganadi, har bir situatsiyaga, har bir ratsionga o'rganib qoladi. Mana past kaloriyaga ham organizm o'rganib qoladi. Postoyanno ushlab tursangiz, past kaloriyani, vesim tushsin deb. Ves tushadi, tushadi, tushadi. Bir kun borib tushmay qoladi. Masalan, 10 kilo tashladim, tamom, ketmay qoldi dalshi vesim deganlar uchun organizm o'sha yeb turgan ratsioningizga organizmimiz o'rganadi. Ana shunaqa bo'lgan uchun o'zi Joski dietani boshlangandan keyin 14 kun 2 haftadan keyin boshlasa bo'ladi. Cheat meal. Bir kunni tanlaysiz, vaqtingiz dam olish kuningiz bo'ladimi? Xohlagan bir kunni tanlaysiz. Shu kuni ertalabdan cheat day bor, cheat meal bor. Cheat meal kuniga bir marta xohlagan narsangizni yeb tashlaysiz. Bir marta. Cheat meal bu. Mana shu 14 kundan keyin bir kunni tanlab, mana bir o'tirganda pizza yeysizmi, shirinlik, nimani sog'inib yurgan bo'lsangiz, osh, mant yeysizmi, farqi yo'q. Bir martaga xohlaganingizcha yeb tashlaysiz. Mana past kaloriyaga o'rgangan organizm birdan katta kaloriya kelgandan keyin organizm uchun shok bo'ladi. To'g'ri, shu narsadan keyin ertasi kuni yoki ertadan keyin 2 kilogacha ves olasiz. Men o'zimda sinaganman, 2 kilogacha ves olasiz. Bu lekin jir bo'lmaydi. Bundan xafa bo'lish kerak emas. Bu suv bo'ladi. Organizm shu katta kaloriyani sarishta qilish uchun badanga suvni saqlaydi. 3-chi kundan keyin boyagi 2 kilo olgan vesingiz 3 kilo, 4 kilo bo'lib chiqib ketadi. Organizmga shok berasiz bir kun. Uje yaxshi tashab borganingizdan keyin chiddiy hissangiz ham bo'ladi. Bir kun ertalabdan kechgacha men uzoq vaqt o'tiraman uchun 4 oy, 5 oy yoki 3 oy dietada o'tirganim uchun cheat meal bilan qoniqmayman, chiddiy qilaman. Chunki yana dalishi Joski dietani ushlaganim uchun hech qanaqa yana jir olib ketilmaydi, yana naborot tashlaysiz. Chiddiy bu ertalabdan kechgacha xohlagan narsangizni yeb tashlaysiz bir kun. Faqat bir kun. Tamom. Mana shu narsa bilan ana undan keyin o'sha kunni kutib yashaydigan bo'ladi. Dietada o'tirganlar biladi buni, chunki faqat qaynatilgan ovqatlar og'izda dash tam qolmay qoladi. Shuning uchun o'sha kunni kutib yashaysiz. Men har hafta yakshanba kuni shuna qilaman. Shuning uchun qachon yakshanba kelayotgan deb kutib yuraman. Ana shu uchun organizmni aldab, organizm bizdan ko'ra ancha aqlli. Chunki nechchi million yillardan buyon mana shu odam paydo bo'lgandan buyon organizm o'zini himoya qilib kelgan, bizdan ko'ra aqlli. Shuning uchun mana dieta qilaman, kuniga bir martagina yeyman deganlarning qorni ketmaydi. Osil go'sht ketadi, osilib qoladi, lekin jir ketmaydi. Organizm o'sha bir marta yegan ovqatini ham zapasga olib qo'yadi. Shu bilan deydi, bu 10 soatdan keyin, 15 soatdan keyin ovqat yeydi deydi-yu.
o'sha hamma yeganingizni zapas jirga, jir bu zapas bu. Lishni yegan ovqatingiz jirga ketadi. Shu uchun lishni bo'lmasligi uchun kam-kam yesangiz organizm o'ziga keraklisini oladi, jirga o'tkaza olmaydi. Ana bunday qilib ham tashlasa bo'ladi. Daje eksperiment bo'lgan. Pechenye bilan, marojni bilan dieta qilganlar mumkin emas deydi-ku. Pechenye bilan, aroq bilan eksperiment qilgan. Ma spetsialni qanday bo'lar ekan deb. Bu endi doktorlar, doktorlar faqat ma to'g'ri ovqatlanish emas, qanday bo'lar ekan deb sinab ko'rish uchun-da bu narsa tavsiya qilinmaydi. Oddiy bir pechenye bilan, prosta marojni bilan dieta qilingan. Bu narsa yozib qo'yilgan, mana shu narsa qilingan. Kam yegani uchun o'sha pechenyaning kaloriyasi turib, yurib, ishlab nima qilgan bo'lsa ham, o'sha kaloriyasi oshiqlik qilmagan, ko'plik qilmagan. Mana shuning hisobiga vez tushgan. Ana shu uchun ja uncha boshda og'ritib, faqat shuncha yeyishim kerak ekan, o'lchab yeyishim kerak ekan deyish shart emas. Nima yesangiz ham, mana ko'chada bo'lib qolasiz. Bu bo'lib qoladi u hayotda. Rasionni как положено yozilganday qilish uchun faqat uyda o'tirishingiz kerak. Faqat ovqatni bizaga o'xshab bodibilderlar pastani shunaqa. Tuyga borsak ham o'zimiz bilan ovqat olib boramiz. O'zingiz bilan ovqat olib yurish kerak. Oddiy odamga bu narsa shart emas. Shuning uchun nima yesangiz ham ozgina irodangiz kerak. Tuymay qolishingiz kerak, tamam. Borsin deb bir marta tuysangiz, borsin deb ikki marta tuysangiz undan dieta chiqmaydi. Shuning uchun nima yesangiz ham ozgina kam yeysiz, tuymay qolishingiz kerak. Qolganini suv bilan to'ldirib qo'yasiz, tamam. Oshqozon shishish kerakmi? Ozgina yeysiz, suv bilan to'ldirib qo'yasiz, tamam? Hech qanaqa qiyinchilik joyi yo'q. Mana shu narsalarni sizga aytmoqchi edik. Yana tushunmagan joylaringiz bo'lsa, yana savol qilib yozinglar. Biz yana atdenli vupus qilib video qilib chiqaramiz, chunki hammaga bitta-bitta javob berishga vaqtimiz yetmaydi. Iloji ham yo'q, har bir savol ko'p. Biz kam shu uchun marhamat, podpisatsiya qilinglar. Videoni ko'rib boringlar. Har bitta savolingizga javob topasiz. Har bitta savolingizga videoda javob topasiz. Nima qiziqtirgan bo'lsa yozib qo'ying, biz javob qilib video chiqaramiz. Salomat bo'ling, sog' bo'ling.